Mana shu videoni tayyor bo'lishiga 1 hafta ketdi. Texnoplovni ochganimizga 2,5 yil ketdi. Hozir mana shu yerda o'tirib, mana shu o'tib ketgan vaqtni sezmaymiz. Juda ham kichkina vaqtdek seziladi. Ammo yo'lni boshda bo'lganimizda bu muddat juda ham uzoqdek tuyulardi. Vaqt bu o'zi hammaga tanish, ammo uni aniqlash va tushunish juda ham murakkabdir. O'z o'ylab ko'ring, agar sizga vaqt desam, gap nima haqida ketayotganligini darrov tushungan bo'lardingiz. Ammo vaqt nima deb savol bersam, nima deb javob bergan bo'lardingiz? Ushbu savolga o'z javobingizni o'ylab turing. Bunga hal to'xtalamiz. Xo'sh, vaqt o'zi nima? Nima uchun kelajakka vaqt orqali o'tishimiz mumkin? Ya'ni shunchaki yashab vaqt o'tishi mumkin oldi tarafga, lekin o'tmishga o'tishning imkoniyati yo'q. Einsteinning xayoliga nisbiylik nazariyasi qanday qilib kelib qolgan? Interstellar kinosida vaqt bitta joyda sekinroq yurib, boshqa joyda tezroq yurishi mumkin. Bu safar sizlar bilan ana shu savollarga chuqurroq kirishamiz. Shunchaki soatlar qanday ishlash haqida video emas bu. Vaqtni o'zi qanaqa ishlash haqida video. Xullas, salom. Bu Texnoplov. Man, Sadullo Abdullayevman, Faris, Bos. Vaqt haqidagi tushunchalar bugun paydo bo'lib qolmagan. Qadimda o'zi odamlar vaqt deyishganda nimani tasavvur qilishgan, bu narsani qanday tushunishgan, buni bilmaymiz. Lekin bir narsani aniq bilamizki, ular vaqtni bizga o'xshab hisoblashgan va demak, ularda vaqt haqida o'zining qandaydir tushunchasi ham bo'lgan. Endi agarda vaqt haqida gaplashayotgan bo'lsak, vaqt bilan va shu bilan birgalikda pul bilan ham unumli foydalanish kerak. Masalan, vaqt plus pul birgalikda sizga foyda kelishini xohlayotgan bo'lsangiz, bo'lmasan TVC'da 25%lik depozitga pul qo'yishingiz mumkin. Va barchasini hech qanaqa bank borib o'tirmasdan shundoq telefonni o'zida amalga oshirish mumkin. Ya'ni butun bank telefoningizni ichida. Istalgan bankning kartasidan pulni olasiz, TBC ilovasining ichidagi depozitni ochasiz. Bo'ldi. Masalan, agarda TBC'ning muddatli depozitiga pulni qo'ysangiz, 12 oydan so'ng 25% plus ko'rinishda pulingizni qaytarib olasiz. Mana masalan, bugun 24 oyga 50 million so'mni yillik 25%ga TBC depozitiga qo'yib qo'ysangiz, 2 yildan keyin 75 million so'mni chiqarib olasiz. Agarda ana shu kartangizga tushayotgan foizlarni ishlatmasdan yana boshdan depozitga tashab qo'ysangiz, bo'lmasa 25% emas, 31%ga aylanadi foydangiz. Agarda siz mana shu depozitdan har oy tushib turadigan pulni ishlatmasdan yana boshdan depozitga tashlab tursangiz, 2 yildan keyin siz 80 millionni chiqarasiz. Masalan, o'ylashingiz mumkin, hozir pulim uncha ko'p emas, depozitga qo'yish uchun esa ko'p pul kerak deb o'ylashingiz mumkin. Yo'q, aslida 100 ming so'mdan boshlashingiz mumkin va kartangizdan depozitga pul tashayotganingizda kartangiz aynan TBC'niki bo'lishi shart emas. Xohlagan kartangizdan TBC'ning depozitiga pul tashiysiz, onlayn tarzda hech qanaqa navbatlarda turmasdan, hech qanaqa hujjatlarni to'ldirmasdan va bo'ldi, shu bilan ishingiz bitadi va pulingiz hech qayerga yo'q bo'lib qolmaydi. Qo'rqmang. Nega? Chunki davlat omonatlarini kafolatlash jamg'armasi tarafidan omonatlaringiz sug'urtalangan bo'ladi. Anima bekorga yotadi bo'lmasam pulingiz. Inflyatsiya bor, balobattar bor. Bekorga pul yotgandan ko'ra, undan ko'ra o'zga o'zi ishlab, o'zini o'zi ko'paytirsin, to'g'rimi? Shuning uchun vaqtga tegishli yana bitta muhim gap. Uni behuda sarflamang. Va hozirning o'zida TBC da depozit ochinglar. Ilova uchun havolani video ostida qoldirib ketaman. Xo'sh, endi yuqoridagi savolga qaytsak. Agarda sizlardan vaqt nima deb so'raganimda, nima deb javob bergan bo'lardingiz? Fan, falsafa, din va san'ati vaqtga turlicha ta'riflar berilgan. Ammo adashmasam, ko'pchiligingizni ko'z oldingizda vaqt deganda faqat oldinga yuradigan, ortga qaytarib bo'lmaydigan bir narsa keladi. Mana, hozirgi gapirgan gapim ham o'tmishga aylanib ketdi. Bo'l, o'tib ketdi u gap. Agar siz ham menga o'xshab shu fikrga hozirga kelgan bo'lsangiz, o'tmishga o'tib ketdi deb o'ylagan bo'lsangiz, demak siz fizik ta'riflash bilan taxminan bir xil o'ylar ekansiz. Va biz ham bugun vaqtning aynan falsafa tarafdan ta'riflanishini emas, fizika tarafdan ta'riflanishiga to'xtalib o'tamiz va ana shuni tushuntirib bergan harakat qilamiz. Agarda sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, fiziklar vaqtni qandaydir voqea o'tmishdan
hozirgacha va kelajakka o'tishi deb tushuntirishadi. Asosan, agar tizim o'zgarmasa, vaqt abadiydir. Nima demoqchiman bu gapim bilan? Vaqtni voqelikning 4-chi o'lchami deb hisoblasa bo'ladi va u 3 o'lchovli fazodagi hodisalarni tasvirlab berish uchun ishlatilinadi. O'zi siz bilganingizdek, biz 3 o'lchovli olamda yashaymiz. Kenglik, uzunlik va balandlik o'lchovlari olamida. Ya'ni ana shu o'lchovlar yordamida biz o'zimiz o'z harakatlarimizdan tasvirlab bera olamiz, sezamiz va ko'ramiz. Boshqacha qilib aytganda, 3D olamda yashaymiz. Vaqt esa ana shu voqelikning 4-chi o'lchami deb hisoblanadi va qolgan 3 ta o'lchamni tasvirlash uchun ishlatilinadi. Lekin vaqt boshqa 3 ta o'lchovlarning ichida joylashgan, tep ko'rish mumkin bo'lgan, ko'rish mumkin bo'lgan yoki masalan, hillab ko'rish mumkin bo'lgan narsalarga tegishli emas. U shunchaki hodisalarni o'tib ketishini o'lchashga yordam beradigan narsa. Ha, to'g'ri, hozir oddiy narsalarni gapirib deb o'ylashingiz mumkin, lekin kutib turinglar. Hozir kirishamiz. Mana masalan, tabiatdagi deymizmi yoki real hayotdagi vaqt o'qi deb ataladigan bir yo'nalishga ega. Nima uchun vaqtni qaytarib bo'lmaydi degan savol fanda hal qilinmagan eng katta savollardan biridir. Unga shunday izoh berishadi. Tabiat dunyosi termodinamika qonunlariga amal qiladi. Termodinamikaning ikkinchi qonuni shuni ko'rsatadiki, izolyatsiya qilingan tizim ichida tizimning entropiyasi doimiy bo'lib qoladi yoki ortadi. Agar koinot izolyatsiya qilingan tizim deb hisoblansa, uning entropiyasi hech qachon kamayishi mumkin emas. Entropiya bu nima deb so'rasangiz, bu tartibsizlik darajasi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, koinot avvalgi nuqtada qanday bo'lgan bo'lsa, xuddi shu holatga yana qayta olmaydi, ya'ni vaqt orqaga siljimaydi. Klassik mexanikada esa vaqt hamma joyda bir xil sinxronlashtirilgan soatlar kelishuvida qoladi. Ammo biz Einsteinning maxsus va umumiy nisbiylik nazariyasidan bitta narsani bilamizki, vaqt ham nisbiylikka ega. Oraylarda lekin mana shu Einsteinning nisbiylik nazariyasini ko'p marta eshitganmiz, hamma yerda eshitganmiz, nima ekan u, qanaqa ishlaydi, nima tushuntiradi deb so'raydiganlar bordir oraylarda. Buni tushunib olish uchun keling tarixga bir kirishaylik. 1905-yil bahorda Berlinda patent xodimi bo'lib ishlaydigan Albert Einstein og'ir ish kunidan so'ng tramvayda uyga qaytishga qaror qiladi. Einstein bo'sh vaqtlarida koinot sir-sinoatlari haqida o'ylash uchun o'z ishini imkon qadar tezroq tugatishga harakat qilardi. Einstein Zeitgeologie soat minorasidan uzoqlashayotganda, agar tramvay vagoni yorug'lik tezligida harakatlansa, nima bo'lishi mumkinligi haqida o'ylanib qoldi. U tushundiki, agar u sekundiga 300 ming kilometr tezlikda harakatlansa, undagi soat millari to'liq muzlab qolganga o'xshashi mumkin. Shu bilan birga Einstein soat minorasidagi millar odatdagi tezligida harakat qilishini bilardi. Einstein uchun vaqt sekinlashdi shundan keyin. Bu fikrdan u hayratga tushdi. Ya'ni Einstein kosmosda qanchalik siz tez harakatlansangiz, vaqt ichida shuncha sekin harakatlanasiz degan xulosaga keldi. Qanaqasiga. Einsteinning nisbiylik nazariyasini yaratishga barcha davrlarning eng taniqli fiziklardan ikkitasi katta ta'sir ko'rsatgan. Birinchisi uning kumiri Isaac Newton tomonidan kashf etilgan harakat qonunlari edi. Ikkinchisi esa James Clerk Maxwell tomonidan ishlab chiqilgan elektromagnetizm qonunlari bo'lgan. Newton qonunlari tezliklar hech qachon mutlaq emasligini ta'kidlardi. Ya'ni tezliklar har doim nisbiydir. Shuning uchun ular haqida gapirayotganingizda nisbiy iborasini qo'shish kerak. Masalan, siqas chiqib ketgan, lekin tushunish eng oson bo'lgan misolni aytaman. Masalan, Kunduzi ham o'zining koinot haqidagi videosida mana shu misolni ishlatgan. Hamma ishlatgan, shuning uchun siqas chiqib ketgan. Poyezd stansiyada turgan odamga nisbatan 40 km soat tezlikda harakatlanmoqda. Lekin u xuddi shu yo'nalishda 20 km soat tezlikda ketayotgan poyezdga nisbatan atigi 20 km soat tezlikda harakatlanadi. Yoki qarama-qarshi yo'nalishda 20 km soat tezlikda ketayotgan boshqa poyezdga nisbatan 60 km soat tezlikda harakat qilayotgan bo'ladi. Bu Yer, Quyosh va butun Somon yo'li galaktikasining tezligiga ham tegishli. Boshqa tomondan esa Maxwell yorug'lik kabi elektromagnit to'lqinning tezligi uni kim kuzatayotganidan qat'iy nazar 299,792,458 metr sekund bo'lishini aniqladi. Demak, Maxwellning konsepsiyasi Newtonning nisbiy tezliklar haqidagi tushunchasiga mos kelmaydigan ko'rinadi. Agar Newton qonunlari universal bo'lsa, nima uchun hayot tezligi istisno bo'lishi kerak? Bu Einsteinni dahshatli dilemmaga duchor qildi. Newton va Maxwell g'oyalari
fikrlari o'rtasidagi ziddiyatni Einsteinning yana bir ajoyib fikrlash tajribalari bilan ko'rsatish mumkin. Einstein o'zini poyezd platformasida uning ikki tomoniga ikkita chaqmoq urayotganiga guvoh bo'lishni tasavvur qildi. U ikkita chaqmoqning o'rtasida turgani uchun bir vaqtning o'zida ikkala tomondan hosil bo'lgan yorug'lik nurlarini ko'radi. Ammo o'tayotgan poyezddagi kimdir Einsteinni yondan yorug'lik tezligida o'tib ketayotganda va bu voqeani ko'rganida vaziyat yanada murakkablashardi. Agar yorug'lik tezligi nisbiylik qoidalariga to'g'ri kelsa, u holda poyezddagi odam chaqmoq urishiga guvoh bo'lmaydi. Mantiqan poyezddagi odamga eng yaqin yorug'lik birinchi bo'lib yetib boradi. Newton va Maxwell tomonidan yaratilgan yorug'lik tezligini o'lchash kattaligi jihatdan farq qiladi. Ya'ni Newton har bir harakat bir-biriga nisbiy degan, Maxwell esa yorug'lik tezligini qayerdan kuzatmasangiz ham u bir xil tuyuladi deb aytgan. Bu esa koinot haqidagi aniq fundamental haqiqatga zid bo'lar edi. Einstein qiyin tanlov qilish kerak edi. Yo Newton qonunlari to'liq bo'lmagan yoki yorug'lik tezligi universal doimiy emas edi. Einstein Newton qonunlariga ozgina o'zgartirish kiritilsa, Newton va Maxwell nazariyalari birgalikda yashash mumkinligini tushundi. O'lchovlardagi nomuvofiqlikdan xalos bo'lish uchun Einstein poyezddagi odam uchun vaqtning o'zini taklif qildi. Einstein bu bema'nilikni vaqtning kengayishi va yangi kashf etilgan nazariyasini maxsus nisbiylik deb atadi. Newton vaqt tinmay bir yo'nalishda oldinga siljishiga ishongan, ammo Einstein vaqt tezlikka qarab uzayishi va qisqarishini anglagan edi. Egiluvchanligi tufayli vaqt fazoga o'xshaydi. Einstein esa aslida ikkalasi bir xil ekanligini ta'kidladi va birgalikda ular fazo vaqt deb ataladigan to'rt o'lchamli to'qima yoki kontinuumni hosil qildilar. Buning ustida esa koinot va yerdagi voqealar sodir bo'ladi. Einstein quyosh kabi massiv jismlar yer kabi jismlarni sirli kuchlar bilan o'ziga tortmaydi degan nazariyani ilgari surdi. Juda soddalashtirilgan o'xshatishni beraman sizga. Bowling to'pini trambolinga botishini tasavvur qilib ko'ring. Agarda ana shu trambolinga boshqa kichikroq shar qo'yilsa, u darhol markazga, ya'ni bowling to'pi tomonga harakatlanadi. Bu yerning tortishish kuchiga ham tegishli. Biz yerga mahkam bog'langanmiz, chunki yer massasi va tortishish kuchi bizni yuqoridan pastga itarib turadi. Lekin yer atrofida to'qimalarning joylashishi notekis bo'ladi va biz uning markaziga qarab harakat qilganimizda egrilik eng katta bo'lgan joyda yerning tortishish kuchi kuchayadi. Shuning uchun xuddi trambolindagi to'p kabi yerga tushgan narsa sayyora markaziga qarab tezlashadi. To'g'ridan-to'g'ri sirt ustida bo'lsa, atmosferadan bir oz yuqoriroq bo'lgandagiga qaraganda yerga tezroq tushadi, deydi Einstein. Ammo maxsus nisbiylik nazariyasiga ko'ra, siz kosmosda qanchalik tez harakat qilsangiz, vaqt ichida shunchalik sekin harakat qilasiz. Bu shuni anglatadiki, vaqt yer yuzasida atmosfera tashqarisiga qaraganda sekinroq o'tadi. Turli xil sayyoralar har xil massaga ega va shuning uchun har xil tortishish kuchlari bo'lganligi sababli ular obyektlarni turli tezliklarda tezlashtiradi. Ya'ni vaqt o'tishi har xil bo'ladi. Juda ko'plab kosmos haqida ilmiy ommabop kontent qiladigan odamlar Interstellar filmini yaxshi ko'rishadi. Keling, biz ham mana shu shedevr filmni yodga olamiz. Bosh qahramonlar qora tuynukka yaqin joylashgan sayyoraga tushganda, sayyoraning tortishish kuchi shunchalik kuchli bo'lganidan u yerdagi 1 soat yer sayyorasidagi 7 yilga teng bo'ladi. Keling, harakat vaqtga qanday ta'sir qilishini tushunish uchun vaqtni hisoblashning eng oddiy mexanizmini ko'rib chiqaylik. Har bir foton aks etganda 1 soniya o'tadi. Foton o'zi bu yorug'lik zarrasi. Uning massasi yo'q va o'zi bilan ma'lum miqdorda energiya va impulsni olib yuradi. Endi ikki kishini tasavvur qiling. Biri kosmik kemada yer atmosferasidan biroz balandroqda, ikkinchisi esa yerdagi kichik tepalikning ustida, ya'ni yer yuzasidan bir oz yuqorida. Ikkalasi ham odamning kosmosdan yerga qulashini tomosha qilishmoqda. Aytaylik, yiqilayotgan odam biroz oldin tushuntirilgan foton soatini ko'tarib yuradi. Qulayotgan odam ularning oldidan o'tib ketganida ikkala turgan odamlarning har biri nimani ko'radi? Ular kuzatayotgan narsa harakatsiz odam harakatlanayotgan poyezdda to'pning sakrashini kuzatishiga o'xshagan narsa. Odam kosmosdan qulaganida uning soatidagi yorug'lik ikki kuzatuvchiga uchburchak bo'lib harakat qilganday tuyuladi. Bu yorug'lik
og'riqlik uzoqroq masofani bosib o'tishini anglatadi. Shuning uchun soniyaning davomiyligi ortadi. Uchburchaklarning uzunligi yorug'lik izlari ekanligi aniq va shuning uchun 1 soniya davomiyligi tushgan odamning tezligiga proporsional. Sayyoramiz markaziga yaqin obyektlar tezroq tushishini eslaganimizda vaqt tepadagi odamga sekinroq o'tishini aniqlashimiz mumkin. Yuqoridagi kosmik kemada bo'lgan odamga nisbatan albatta farq cheksizdir. Tog'larning tepasida va yer yuzasida soatlar bilan o'lchanadigan vaqt o'rtasidagi farq nanosekundlar masalasidir. Vaqt kengayishi har bir soatga ta'sir qiladi. U asosiy elektromagnetizmga yoki murakkab kombinatsiyaga bog'liq, ya'ni elektromagnetizm va Newtonning harakat qonunlariga bog'liqdir. Aslida hatto biologik jarayonlar ham sekinlashadi. Ha, to'g'ri. Sizning boshingiz oyoqlaringizdan bir oz kattaroq bo'lib qoladi. Xullas, agarda mabodo yuqorida aytilgan narsalarni tushunmagan bo'lsangiz, Einsteinning barcha xulosalarini jamlab qisqacha qilib mana bunday qilib aytsak bo'ladi. Vaqt hamma uchun bir xil emas. Bu sizning qanday tezlikda harakatlanayotganingizga va koinotning qaysi nuqtasida joylashganingizga bog'liq. Mana shu yerda Albert Einsteinning nisbiylik nazariyasi paydo bo'ladi. Fazoviy vaqt materiya va energiya paydo bo'lishi bilan cho'zilishi, siqilishi yoki egri bo'lishi mumkin va bu tortishish nafaqat makonga, vaqtni o'ziga ham ta'sir qilishi mumkin. Ya'ni siz qanchalik tez harakatlansangiz, sizni kuzatib turgan va harakatsiz turgan odam uchun vaqt shunchalik sekinlashadi. Bu vaqtning kengayishi deb ataladi. Misol uchun, agar siz yorug'lik tezligida harakatlanadigan kosmik kemada bo'lsangiz, siz uchun 1 yil yerdagi kimdir uchun 2 yilga teng bo'lar edi. Bu shuni anglatadiki, siz yerda qolgan egzak akangizga qaraganda sekinroq qaraysiz va natijada butun umr uka bo'lib qolasiz. Hech qachon akizdan o'tib ketolmaysiz. Bu shunchaki nazariy bashorat emas, balki atom soatlari va sunniy yo'ldoshlar bilan sinovdan o'tgan, isbotlangan haqiqatdir. Ammo mana endi vaqt ichida o'tmishga sayohat qilish haqida nima deyishimiz mumkin? O'tmishga qaytib tarixni o'zgartirish mumkinmi? Imtihon paytiga qaytib A o'rniga B ni tanlashimiz mumkinmi? Orqaga qaytib ana o'sha bolaga yoki qizga ana o'sha yozgan SMS'imizni yozmagandek qilib qo'yish imkoniyati bormi? Javob bor. Faqatgina Einsteinning nisbiylik nazariyasini ichdi va ana shu nazariyaga ko'ra buni wormholes degan narsa yordamida amalga oshirish mumkin. Tarjimada qurt teshiklari. Bu koinotdagi ikkita uzoq nuqtani bog'laydigan fazoviy vaqtdagi faraziy yoriqlar. Agarda siz qanday kulgili eshitilmasin, qurt teshigiga kirsangiz, boshqa joyda va boshqa vaqtda paydo bo'lishingiz mumkin. Lekin albatta bu fikr bilan bog'liq ba'zi muammolar ham mavjud. Birinchidan biz ana shu qurt teshiklari mavjudligini va ular sayohat uchun qanchalik barqarorligini bilmaymiz. Ikkinchidan, agarda ular mavjud bo'lsa ham ular biz tabiatda hech qachon kuzatmagan salbiy energiya va manfiy massaga ega materiyani talab qiladi. Salbiy energiya va manfiy massa nima ekanligini keyingi safar tushuntirib beramiz, agar sizlarga qiziq bo'lsa izohlarda yozib ketinglar. Uchinchidan esa qurt teshigidan o'tish jarayoni ba'zi bir paradokslarni keltirib chiqishi mumkin. Fanda mana shunday misol bor. Qo'pol misol, lekin baribir aytib beraman. Aytaylik, siz o'tmishga qaytib, buvingiz bilan uchrashishdan oldin bobongizni o'ldirsangiz, nima bo'ladi? Shunda siz tug'ilmasligingiz va bobongni o'ldirish uchun hech qachon o'tmishga qaytishingiz mumkin bo'lmasdi. Bu fanda grandfather paradox, ya'ni bobo paradoksi deb ataladi. Xo'sh, endi mana shu paradokslardan qochish usuli bormi? Ba'zi bir fiziklar parallel olamlar g'oyasini ilgari surdilar. Ushbu g'oyaga ko'ra, siz har safar ubu harakat yoki tanlov qilganingizda koinot 2 yoki 3 shoxlarga bo'linishni boshlaydi va har bir shoxning o'zini ssenariysi va natijasi bor. Misol uchun, bir olamda siz uyda qolib, texnoplov ko'rishga qaror qilgan bo'lsangiz, boshqa olamda siz uydan chiqib, do'stlaringiz bilan uchrashishni qaror qilgan bo'lasiz. Albatta, birinchi tanlov to'g'ri. Xullas, agarda mana shu g'oya to'g'ri bo'lsa, sizni vaqt sayohat mobaynida qilgan harakatlaringiz asl vaqt jadvalingizga ta'sir ko'rsatmaydi. Qisqa qilib aytganda, bobo paradoksiga qarshi mana shu parallel olamlar g'oyasi bor. Ammo bu fikrni qanday qilib sinab ko'rishimiz mumkin? Ba'zi bir olimlar parallel koinotlar bo'ylab
kvant chalkashliklarini izlab ko'rishni taklif qilishdi. Kvant chalkashlik bu ikki zarracha yorug'lik yillari bilan ajratilgan bo'lsa ham, istalgan masofada bir zumda ma'lumot almashishi mumkin bo'lgan hodisa. Agar biz turli olamlarga tegishli chigar zarrachalarni topsak, biz o'zimizning parallel o'zimiz bilan bog'lanib, ko'p olam mavjudligini tekshirishimiz mumkin edi. Esingizda bo'lsa, kvant kompyuter qanaqa ishlash haqida video qilgan edik va ana o'sha yerda shu kvant zarralarini taxminan qanaqa ishlashini ham tushuntirib bergan harakat qilib ko'rganman. Mana bu yerga bosib, buni ham ko'rsangiz bo'ladi. Hozirgacha biz o'zi vaqt ichida faqatgina to'g'riga harakatlanish mumkinligini aniqlab oldik, bilamiz va isbotlab berganmiz. Ammo agarda vaqtni ortga qaytmoqchi bo'lsak, bu faqatgina nazariya ichida va o'zi ko'plab paradokslarga ega bo'lishi mumkin bo'lgan jarayon. Ammo bo'pti, mana to'g'riga harakatlanib ketar ekanmiz, lekin har doim bitta vaqt bilan harakatlanamiz. A kelajakka sayohat qilish mumkinmi? Vaqtni o'zi yana undan ham ko'proq oldinga surib, kelajakda nima bo'lishini ko'rishimiz mumkinmi? Yuqorida aytganimizdek, agar siz juda kuchli tortishish kuchiga ega bo'lgan sayyorada bo'lsangiz, masalan, qora tuynuk yoki neytron yulduzi, siz uchun 1 soat undan uzoqda bo'lgan odam uchun ko'p yillarga teng bo'lar edi. Ya'ni tushunib bo'lganingizdek, siz agarda u naryoliga ketib qolsangiz va bu yerga shundan keyin qaytib kelsangiz, bir necha soatdan keyin kelajakda mavjud bo'lib qolasiz. Xulosa qilib aytganda, biz vaqt ichida sayohat qilish mumkinligini ko'rdik, ammo bu biz kinolardagi uni tasavvur qilganimizdagi jarayon emas. Ya'ni siz kelajakka sayohat qilib, kelajakda o'zingiz qanaqa ko'rishingizni ko'ra olmaysiz baribir. Biz faqatgina tez harakatlanish va katta tortishish kuchi maydoniga yaqingina bo'lib, vaqt ichida oldinga sayohat qila olamiz. Ammo paradokslar yaratmasdan va ekzotik usullardan foydalanmasdan biz ortga qayta olmaymiz. Ha, qurt teshiklari haqida aytdim, ammo ular mavjudligi va aynan shunaqa ishlash haqida baribir hali ham uncha ko'p narsa bilmaymiz. Bu hammasi nazariya va umid qilamizki, yaqinda bilib qolamiz. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar. Vaqt sayohati bu haqiqatni biz uchun qiyinlashtiradigan va koinotni yanada ko'proq o'rganishimiz uchun bizni qiziqtiradigan va taklif qiladigan mavzu. O'ylaymanki, bugungi video siz uchun qiziqarli bo'ldi. Agarda qiziqarli bo'lgan bo'lsa yoki foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringizga yuborib qo'ying, like bosing, obuna bo'ling va albatta mana shu videoda sizni izohlaringizni kutamiz. Siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage ki soatlarni qanday ishlash emas, o'tgan videoga o'xshab. Так, biyoq ko'rsatmam. Biyoq ko'rsatishim kerak. Ssilkaga Fan, falsafa, din va san'atda vaqtga turlicha ta'riflar berilgan. Ammo adashi o'zi biz siz bilganingizdek 3 o'lchovli olamda yashaymiz. Bu uzunlik, uzunlik, tak mana ko'rsataman. Uzunlik, kenglik, uzunlik, balandlik. Einstein bo'sh vaqtlar Nemna qutusha o'tiribman. Einstein soat minorasidagi millar odatdagi mashin millar kilometr deb qo'ysa bo'lmaydimi? Agar siz qurt teshigiga kirsang. Ha.